Xo'jayinim ishlari sabab ko'chibamiz. Bu уже ikkinchi qism, birinchi qismini profilimdan topsangiz bo'ladi. Zali polni bo'shat bo'lib, endi spalniga o'tdim. Eng yomon ko'rgan narsam bilasizlarmi, mana shu ko'rpa taxlash bo'ladi. Oralada bizga o'xshab matrasda emas, mana shunaqa tagiga ko'rpacha solib yotganlar bor. Qizlar, sizlar ham mana shunaqa kravatilarni tagiga qishkilarni yoki yozgilarni solib qo'yasizlarmi? Bu narsalarni joy-joyiga qilguncha bir kunimiz ham yetmayapti. Kambag'allik ko'chganda ko'rdi, bekorga yetishmaydi. Ishonaveringlar, narsalarimiz juda ham ko'p ekan. Ko'chayotganimizda yuragimni tirnayotgan narsa bu spalni bo'ladi, chunki bu spalnida men va xo'jayinimni, bolalarim bilan qancha shirin xotiralarimiz bor. Hamma kiyimlarni vakuumli paketga solib, bitta qilib pilisos tortib oldim, chunki kiyimlarimiz ham, narsalarimiz ham ko'pligidan qatga nima joylashib bilmadik. Oxiri shu vakuumli paketda o'ylab qaytgancha o'zimga kerak bo'lmagan kiymaydigan narsalarimni hammasini istoriyada arzon narxlarga sotib yuboraman. Agar kerak bo'lsa, istoriyamga o'tib bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Yangi uyimizga xarid qilmoqchi bo'lgan matraslarni, divanlarni sizlar bilan maslahatlashib birga olmoqchiman. Istoriyamga kirsanglar, menga maslahat berasizlar. Bu bizani spalnini shkofini tegi va shu o'yinchoq ko'p ekan, ko'rib qo'rqib ketdik. Men kiyim-kechaklarni yig'ishtirgunimcha bu yerda xo'jayini va ukalari mebellarni sochib, hammasini strishlab tashlashdi. Hammasini bitta videoga sig'dira olmayman. Imkon qadar hammasini sizlarga ko'rsatishga harakat qilaman. Maslahatinglar mendan ayamaysizlar degan umiddaman. Agar qiziq bo'lsa, 3-qismni ham tez orada joylayman. Sizlar ham yangi uyga ko'chish arafasida bo'lsanglar, menga obuna bo'lib qo'ying, chunki o'zimga nima olayotgan bo'lsam, hammasini istoriyalaringizga joylab boraman.